Altın tasma. Adabiyotshunos olim, dramaturg İzzat Sultan. Men elbeyni ko'rganman bir necha marta majlislarda boshqalarda yaqin gaplashganim yo'q. Munavvarqorni umuman ko'rganim yo'q. Lekin yaxshi bilardim Munavvarqorni o'sha vaqtida intelligensiyada obro'yicha baland edi. Endi kira bilsam u vaqtida universitetimizning rahbarlaridan biri bo'lgan ekan. Men u vaqtda esimda yo'q. Har holda Munavvarqorincha obro'y baland edi. Mana ba'zi majlislarda bo'ladigan majlislar shunday bo'lardiki, masalan, Fitrat, Cho'lpon, Abdulqodiri bular hammasi shunday kirib kelsa bir qadam oldinda Munavvar qori kelar. Shu esimda qolgan. Rohat bog'chasida bo'ladigan majlislarda shunday bo'lardi, istirohat bog'ida. Esimda shu Munavvar qori. Lekin hech qachon u kishini yaqindan ko'rgan emasman. Botum bilan faqat asarlar orqali bilaman. Endi umuman aytganda, mana shu intellektlarning hammasi bizning dunyo qarashimizni shakllantirishiga qattiq ta'sir qilgan. Men o'zim asosiy ishimni ilmiy ish deb hisoblayman, shuni aytishim mumkin. Men o'ylaymanki, u avval yozilgan asarni qaytadan yozish iloji yo'q. Bu pichilgan bir to'r. Yoki bir kosibni ishini olaylik. Bir kosib sizga shoy to'qib kelgan bo'lsa, atlas to'qib kelgan bo'lsa, siz aytasizki, bu 6 tepkili bo'lib qopti. Menga 8 tepkili kerak edi desa, kosib sizga nima deydi? Aytadiki, uning uchun do'konni boshqa qurish kerak deydi. Shunga o'xshagan, masalan, avval yozilgan asarlarni tubli ravishda qayta yozishni keragi yo'q deb hisoblayman men o'zim. Uni o'rniga zamonaviy bir asar yozish kerak. Adabiyotshunos olim, dramaturg İzzat Sultan. Oltin tasma.